Qaysi biri endi misol? Ha, shu bolachasi. Ha, nasibsa bor. 2 oydan oshgan. Bo'ldi, hisob. 100%. To'liq. Zo'r bo'ldi bu. Sherzod aka, mana shu o'zi apparati ko'plarga kerak sizga. Bitta telefon nomeringizni aytasiz aka. 99lik Ha, 415 ha, 57 96. Ha. Kelib uyga kelib tekshirib ketasiz. Shunday. Bemalol. Ha, mana shu zavod bu kishi Tayloqqa kelganlar, shu mana yo'l kiro, xizmat haqini kelishib qo'yaverasizlar. Shunday. Ha, mana shu nomerga telefon qilasiz. Nomerni aytdingiz. Yana bitta qaytaraverasiz nomerni. 99lik Ha, 415 ha, 57 96. Ha. Mana shu molni tekshirdik, mana 2 oylik ziyod balasi bor ekan. Sog' bo'lasizlar.